Amir alayhissalom sizlar bilan nima edi? Temur Imronbey bilan Temurbey. Robloxing qani endi bunda? O'ynab turgan joyda. Voy billa, qayerga qo'yasan, uka, mana Roblox. Buni qara, pulni qara. Uy. Hozir pulini rasmga ololmaymiz. Nechi trilliard? Trilliard. И biz bilan Green Gwen degan odam ham ana shu o'yinda o'ynayapti ekan. Qancha siz? Ana shuncha odam bor. Do'stlar, qaranglar qancha odam borligini, qancha odam o'ynayotganligini. Uka, men ana shu Gwen haligi sevgan, haligi bilan sevib qoluvdim ana qizni, bitta qizni. Ana shuni akkauntida o'ynayapman. Videoga ketdi gaplaringiz. He. Tog', tog'. Qani videoga oladigan? Ha, mana ekan. Yuragi qani? Sen 600 foizli haliging bor. Berib tur, senga haligi beraman retrolog. Yi, uka, berma shu retroyini. Ha, pulni nima olay? 1 trilliardini ololmadim. Bir tiyinlikmi? Hozir. Nima tushadi? Qaysi tushadi? Voy, 90 foizli, mayli. To'xtatib turmang. Qadami? Aman keldi. Mana Gwen. Yo'q, retroyim 60 foizli turibdimi haliyam? Ya, ana yo'q endi. Adashib ketdim. Nima bu? Nima bu? O joningdan rahmat, ukam. Nimasan sen? Oting nima sani? O'tgan esinglardami? Nima bu? Kaktusga? Nima bu? Kaktusga ashla esinglardami? Bir tiy. Nimasan, ha? Voy, bu prodiki ekan. Uka, hozir senga bir tiy beraman. Bir tiydan 20 tiylikdan beraymi xohlasang? 20 bo'laversin. O'zimda 17 tiy. Keyin zo'r narsa beraman. Endi 7 tiy. Ke, zo'r narsa beraman. Qansiz? Kelol. Qani? Ma unga berdingizmi 600% retroni? Hı? Ma unga berdingizmi 600% retroni? Qansiz o'zi? Manaman, uka. Manam boshiga chiqib turibdi. Mana ikkinchisi. Es O'keriz, o'keriz. Timur O'keriz. Uka, menga bular kerak emas. Men muhimi retroda oldim. Qani endi ochilsin, mana ko'raylik. Rainbow Sakura. Bila, ochil. Uka, ma. Oddiy. Hozir o'tirib tursang, zo'r narsa beraman. Inventaringizni bo'shatmaysizmi? Bo'shatyapman. Ikkita mashinaga. Bila, hozir ko'ruvdim. Nechinchi mashinam edi? Do'stlar qaytyapti. Hamma qaytyapti-mi? U hamma qatib yuribdi-da. Do'stlar, shu issiqda olayotganimiz uchun like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar podдержкanglar biz strimxona quramiz. Ana shunda. Iltimos. Do'stlar, nimaga ko'pinchalar obuna bo'lyapsizlar? Yuzimiz shunchalik qiziqmi sizlarga? Ha? Yo, qiziq-da. Hammaga qiziq. 1200 ta obunachi. Haliyam topolmayapman, aka. 1200 ta obunachi. Ma onasini emsin. 1200 ol. 1200 Qara ta. Sen nima Ko'rdim beribdi? Вообще. 1200 ta obunachi. Uyni. 1260 1200 ta obunachidan keyin yuzimiz ko'rinadi. Da. Shunchalik Mehnatimiz qiziq. Qadrlab bitta like bilan bitta obuna жалко emas-ku, bolalar. Shunchalik yuzimiz sizlarga qiziqmi? Ey. Retro blok. Senga beribdi retro blokni. Menga yetavera. Ishqilib sizga 1000%ligi tushsin-da. 1000%li yo'q ekanda. Nima eding? Agar 60% tushib qolsa qilarsizmi? Zoom. No reaction. No reaction. Suprani berib yuboribdimi? Suprani Supa deb qo'yishibdi-ku. Su k Qara uka, pulim cheksiz почти. XS berar ekan. Sef hozir. Bir qiy bo'ldi pulim. Endi mana ham kuchaytirish kerak. Qo'lim tolib ketdi. Necha level bo'lib ketdi? 250 levelgacha qoldi. 150 qayam bor. 4 qiy. Qo'lim. Ah, mana. Ah, ko'ylak qarashimda. Dizayn ishimda. Oh, men qara necha level bo'lganini. Mana uni qara, qo'lim vashsha og'rib ketdi, borib 308 ta bosdim. 308. Aa, 308 ta bosdim. Pulini qara endi. 371 ru 06 o'q. Bu degani. Shunaqa mehnatimiz uchun hoziroq like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Uka, sen menga qilmayapsan, sen o'zingga qilyapsan. Chunki Bo'pti. seni Sizlar kuching meni kuchim, meni kuchim seni kuching. R9 Evil desanglar akavi akkaunti chiqadi. Hech qanaqa ajratuvsiz R9 Evil desanglar chiqadi. O 350%. Hozir necha gradus issiq? 45 mi shunaqa. Ko'rdinglarmi? 45 gradus issiq. Men qara. Buni borib, Fuy. 350. Retroga almashtirib shuni. Tiqaman hozir, tiqaman. Ko'tiga limon tiqaman. Yo'q, hammada shu borda. 251. Hamma haligisida bu. Orzusimi? Orzusi uka. O, top 1da turadi. Mana shu o'yinda top 1da turadiganlari ham orzu qiladimi uka? Men top 1da turadiganlarni orzusi ular uchun musor deb o'ylardim aka. Kecha kuni retro 600% deb berib yuborganingizga shu yonib ketdi. Ha? Kim beraverdi? Bilmadim. Beraverdim emas, pul haliginga beraverdim. Yangi akkauntni oluvdikan hamma sevib qolyapti Temur akani. O'g'il bola, qiz bola deb o'ylab. Uka, men nik almashtirishni bilmayman. Ye. Uka, nik almashtirishni bilmayman. Sen bilasanmi sen ekanini? Ko'rdingmi? Sen ham bilmaysan. Nimani ko'rdim? G'amni ko'rding. G'am. G'am. Qishda g'amini yeysan hozir. O'tgan safar nima dedim men senga? Uka, nima dedim? Ko'p kulgan ko'p yig'laydi dedim. Ana shuning uchun o'zingizni biling. Bejonim. Bo'lmasa kalta yeb qolasiz. Qachon 1 TL tusharkan? Duo qilinglar, iltimos. 1 TL Imronbek Gaming va Temurbek Gamingga tushsin deb. 1 TL kerak emas menga. Menga retro blok kerak. Retro blok tushsin deylar, duo qilinglar. Retro blok tushmaydi. Uni Robuxga sotishing mumkin, Daydan olasan. Men ertaga olaman masalan. Men hozir Day 4da 3 soatdan keyin olaman. Mana qara. Nima bu? Nechi pulga olay? Bitta kuchaytirar ekan buni. Cheksiz u. Cheksiz kuchaytirar ekan, do'stlar. Hozir olib boraman. Mahallam boshiga chiqib turing. Chiqdim mana. Men ham. Voy, yeb. E? Voy, qo'y. Voy. E? Tilni qichitmang, a? Qaysi? Til qichib turibdi. Mana shu ekan u uyingiz. Qani? Aytdami? Senga beraveraymi uka shuni? Cheksiznimi? Yo'q, mana shu yerligini. Mana shunimi? Mana shu hammasinimi? Yo'q, mana uni. Qara. Voy. Hozir kelaman. A 1 bilga ekan u. Birla. 1 bilga shuncha. Yo'q, retroni dalil qilaman. Taxlayman hozir retrolar bitta joyga. Ularga hech kim tegish mumkin emas. To'g'rimi? Uy, dur. Qara, 20 TLdan nechi bor menda. Bu holva yana sal teparog'ida ikkita bor. Koshmi, koshmi, koshmi. Yuboraymi? Qani, cheksiz? Bo'ldi, ana edi, meni oldimdagi. Shu yuz yonidagidami? E, men qidirmagan joyim qolmadi uyingizda. Dal. Men senga aytdim-ku. Mana buni qaranglar. Cheksiz. Yaxshilab qaranglar, yaxshilab. Ko'zgu bo'lish kerak bunga qarash uchun, ko'zgu. Qimmat, eng qimmatlari. Bir joyda bular rost. Yaxshilab qarash kerak, yaxshilab. Ko'zda ko'zgu degan narsa bo'lishi kerak. Ko'rinmas dedi, hali yaxshilab qarash kerak. Bek Ibrohimov? Bir marta yorim. Ikkinchisi 350%. Bu retro tashkili. Men ikkita retroimga shu eksklyuzivni beraman. Chunki eng qimmati bu dovdir. Ke berib tur. Inon berib turda. Sen pitmisan sen? Men bitta zo'r narsa qilaymi? O'zing ham hayron qolasan. Do'stlar, bu odamni ham miyasini chayqab qo'yyapti-yu. Nima qilayotganini o'zi bilmayapti. Ikki qiyin bormi seni? Issiqda biz Ha, monondan ol. Qadr mazza qilib yedik-a, bu issiqda aka. Uka, kechirasan. Nima? Rahmat. Olindi. O'tib ketsa ham olindi. Nima qildingiz? Nima qildingiz? Qara, rang o'zgaribdimi? Ichayottirdimda. Qayta tirilaman. Hamma bu Uncha yaxshi ko'rasan qayta tirilishni. Buni egasi qani? Bu qo'shin nomusdadir. Akalar yo'qolib ketmakda. 1 sekundda deng. Ouch. Channel hop. Uchta nuqta nima? 3 ta nuqta? Uch Bilmayman. nuqta degan. Budur, tangisi bor ekan bitta. Nimasi? Bular retro bilan o'ynashamiz bular. Shuni pilotim o'tib keladi. Yuraga. Mani ko'rib qo'y deb maqtanyaptimi? Seret, Gnurit. Kechadan 90% retroda hozir nima qilishim. Ona kechirasan, a? Menmi? Ha, seniki oldindan kechirib so'rab qo'yibsan endi. Shunaqa bo'lib qolibdi demadingiz. Матушка земля, ой, милая, песенка, я вижу, святая друзья, другица, сарика, лишь ночи, Слабьяся без розовый в тишине послушай теорию пота. Cristiano Velman. Cristiano Ronaldo. Orlando Shorlandinho. Do'stlar, videomiz shu joyda tugadi. Barchalarga Tugadim. Bo'pti, mayli. Videomiz Xayr. o'z nihoyasiga yetdi. Xayr. Xayr, salomat bo'linglar. Qani video oladigan do'stlar? Ko'rmadinglar? Ha, bo'ldi, topdim. Mayli, 18 minut.